وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xo'p, erkak kishilarga bilaguzik, taqinchoqlar, har xil turli narsalar joiz emas. Erkaklarga yarashmaydigan narsa. Lekin soat ehtiyoj yuzasidan joiz. Soatga qarab namozni belgilash, vaqtni belgilash bu durust. Lekin hozir haliga amerikanskiy taqinchoqlar bor. Yaponiyani ilmiy anaqasida ishlab chiqarilgan undan bundoq deyapti-da, davlenini to'g'rilab turarmish, balansini ushlab turarmish. Ilmiy asosi isbotlanmasa, u ham to'g'ri emas lekin. Shundoq qilib sotish uchun qilishadi, erkak kishiga yarashmaydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan, ya'ni e'tiqodga aloqador ba'zi hadislar bor. Erkak kishini temirdan bir narsa taqib olishligi majusiylikdan dalolat deganlar. Qo'liga bir kishi shunaqa narsa taqib olganda yechib tashlaydi deganlar. Keyin sababini aytganlar, jahannamda shu o'tni taqib olgandek bo'lasan deganlar. Erkaklarga yarashmaydi unaqa taqinchoqlar. Lekin zarurat yuzasidan joiz, soatga o'xshagan boshqa narsalar. Xo'p. O'sha tasbihlarga Allohning ismini yozishlikni ulamolar karih ko'radi, yaxshi emas. O'shunaqa tasbihlarni ishlatmaslik kerak. Shunaqa Allohning ismi yoziladigan, payg'ambar alayhi salatu vasallamning ismlari yoziladigan, oyatlar yoziladigan narsalarni ko'payishligi to'g'ri emas. Qadimda dinor dirhamlarga yozilgan, tilla tangalarga da pulga yozilgan. Uni uzrli sifatida karvo, ya'ni kartmonni ichida yurishligi bilan ruxsat berishgan, hojatga kirib chiqadi boshqa. Lekin boshqa narsalarga yozib ko'paytirib olishligi uni obro' hurmatiga putur yetkazib qo'yadi. Hozir kiyimlarga yozishyapti. Kiyimlarga. Kiyimlarga moshinalarning orqasiga bismillahir rohmanir rohim deb yozib qo'yishyapti. U chang bo'lib ketadi, uni ustiga qushlar har qanaq axlat qilib yuboradi. U to'g'ri emas, u ziynat emas u. Zikr Qur'onda zikri kelgan, payg'ambar alayhi salatu vasallamning ismlariga hurmat unaqa bo'lmaydi. Shuning uchun uni ehtiyotini qilishimiz kerak. Endi o'shani masalan chiqib qoldi, bir qog'oz chiqib qoldi, yarim yirtib Qur'on oyatlari nima qilinadi? Ha, kerak emas. Tasbihlari bor, shunaqa to'kilib ketdi, nima qilish kerak? Iloji boricha uni oyoq tegmaydigan joyga qo'yish kerak. Bo'lmasa, imkon bo'lmasa, mushaflar haqida alohida fiqhiy masalalar bor, yoqib yorsa bo'ladi. Kulini keyin qabristonga o'xshagan oyoq bosmaydigan joyga ko'mib yorsa bo'ladi. Yoki o'zini ham ko'mib qo'ysa bo'laveradi. Tushunarlimi?